Farg'ona viloyatining Oltiariq tumanida qonunga zid tarzda qurol sotgan shaxsga nisbatan sud hukmi o'qildi. Ma'lum bo'lishicha, sudlanuvchi marhum bobosiga tegishli bo'lgan ov qurolini yashirincha saqlab kelgan. Xo'sh, unga nisbatan qanday jazo qo'llanildi? Ma'lum bo'lishicha, bosh yerga egilgancha oyna ortida turgan ushbu sudlanuvchi marhum bobosidan qolgan o'qotar ov qurolini yashash xonadonining tom qismida kelgusida sotish maqsadida qonunga xilof ravishda saqlab kelgan. 2024 yilning yanvar oyida ushbu o'qotar ov qurolini xaridorga 100 AQSh dollariga sotgan vaqtida tezkor guruh xodimlari tomonidan qo'liga olingan. Bugun esa uning shu qilgan xatosi sabab unga nisbatan sud hukmi o'qildi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 248 moddasi 3 qismi bilan aybli topilib, unga Jinoyat kodeksi 57 moddasi qo'llanilib, 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Ma'lumki, har qanday noqonuniy xatti-harakatlar javobgarlikka sabab bo'ladi. Xulosa qiling. Zafarjon Jarqinov, Abdubonno Ergashev, Ovoz axborot dasturi uchun Farg'onadan tayyorlandi.